alaykum azizlar bugun sizlarga almagel haqida ma'lumot berib o'taman qo'llanilishi gastrit kasalligida meda va o'n ikhi barmoqli ichakning eroziyalari ya'ni yemirilishlarida meda va o'n ikchi barmoqli ichak yara kasalliklarida gastroezofaggel refluksda dadga reflukslarda ko'p gaz hosil bo'lishi natijasida diskomfort holatlarda qo'llaniladi almagel meda medada xlorid kislotasini va pesinning yuqori sekretsiyasini tezda neytrallab tashlaydi meda va 12 barmoqli ichakning shilliq qavatida to'r hosil qiladi ya'ni himoya mexanizmini hosil qiladi va o'sha joygaai shilliq qavatcha ta'sirlanishni kamaytiradi bu preparat qanday dozalarda qo'llaniladi kattalar va 14 yoshdan oshgan bolalarda ikki qoshiqdan kuniga 4 mahal ichiladi ovqat qabul qilgandan bir soatdan keyin va uyqudan oldin ichib yotiladi maksimal kunlik dozasi 12 ikki qoshiqdan oshmasligi kerak nojo'ya ta'sirlari buyrak yetishmovchiligi bo'lgan pasientlarda intoksikatsiyaning kuzatilishi kam hollarda diareyaning bo'lishi ayrim holatlarda allergik reaksiyalar kuzatilishi mumkin azizlar ma'lumot foydali bo'ldi degan umiddaman kanalga подписаться va like bosish